O'zbekistonning eng muvaffaqiyatli tadbirkorlaridan biznes saboqlari, mahorat darslari. Yoshlarni tadbirkorlikka keng jalb qilish uchun chinakam motivatsiya. Bu borada yana bir imkoniyat. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi, Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan M-Factor hamkorligida yurtimiz hududida biznes marafon start oldi. Ayni jarayonda esa andijonlik yoshlar ham faol ishtirok etmoqda. Barcha hududlar qamrab olinadigan biznes marafonining ikkinchi mavsumi Andijondan boshlandi. Zero ko'plab yoshlarning talab va istaklari asosida tashkil etilayotgan marafon kelajagini o'z qo'li bilan yaratish istagida bo'lgan yoshlar uchun ayni muddaodir. Biznes marafonida start berilganda onlayn ro'yxatdan o'tkazildi. Onlayn ro'yxatdan 1300 ga yaqin yoshlarimiz murojaatdan o'tdi. Yoshlarimiz juda ham qiziqib, o'ylaymanki, bu yoshlarimizga juda ham foydali bo'lyapti. Respublikamizda eng faol tadbirkorlarni o'sha viloyatga kelib, ustoz sifatida yoshlarga bilim va ko'nikmalar beryapti. O'ylaymanki, mana shu bugungi seminar, bugungi loyiha Andijon yoshlariga juda ham foydali bo'ldi. Bu kabi loyihalarni davom ettiramiz. Bosh maqsad yoshlarning biznes tashabbuslari, startaplari, g'oyalari va loyihalarini ro'yobga chiqarishga ko'maklashish va yoshlarning ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirish orqali ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan. Har bir imkoniyatdan foydalangan holda butun respublika bo'yicha yoshlarimizni tadbirkorlik boshlash, jamoa yig'ish, uni boshqarish tizimlarini o'rgatish asosiy maqsad qilingan. Har bir marafonda yoshlarimiz kelyapti, berilayotgan savollarni darajasi ham oshib boryapti, sababi ular o'zlarini ustilarida ishlashni boshlayapti. Dastlabki bosqichda ham barcha hududlarda o'tkazilib, 30 ming nafardan ziyod yosh tadbirkorlar talabalarni qamrab olgan marafonning ikkinchi mavsumining dastlabki manzili ham kutilgandan-da ko'proq yoshlar bilan to'lgan. Yoshlarimizga tarafdan biznesni qanday boshlasam ekan, birinchi qadam nimadan qo'yilish kerak? Eng ko'p uchragan savol shu bo'ldi. Shu haqda o'zimizni ustozlar bilan birga fikrlarimizni bo'lishdik. Yoshlarimiz bilimga juda ham o'ch, hammasini ko'zligi yonib turibdi. Yoshlar hamisha atrofidagi tengdoshlarining harakatini ko'rgach, nimagadir erishishga va aynan ulardan maslahat olishga harakat qiladi. Andijonda bo'lib o'tgan biznes marafon doirasida o'tkaziluvchi treningda viloyatdagi o'z biznesini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'lgan yosh tadbirkorlar ham qatnashdi. Bugungi marafon juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Biz bundan juda ham kuchli motivatsiya oldik. Men o'zim, xudo xohlasa, yangi o'quv markaz ochish niyatida yurgandim va bunga kerakli bo'lgan barcha narsalarni javobini oldim. Biznes marafon davomida biznes rejalarini tayyorlash, shuningdek ishtirokchilar biznesni rivojlantirishda qo'l keladigan dunyodagi ilg'or tajriba va zamonaviy vositalar bilan tanishtirildi. Tahlillarga qaraydigan bo'lsak, bundan 5 yil oldin tadbirkorlarimiz soni hozirgi kunga nisbatan 5 barobar kam bo'lgan. Bugungi kunda 500 mingga yaqin yoshlarimiz bevosita tadbirkorlikka turli sohalarda shug'ullanib kelishyapti. Qabul qilingan davlat dasturlarida yoshlarimizga imtiyozli kreditlar berish masalasi aniq belgilab berildi. Bundan tashqari, o'z biznesini yo'lga qo'yaman degan yaxshi g'oyasi borligi mana tadbirkorlikka o'rgatayotgan tadbirkorlarimiz ham chetda qarab turishmas, ular ham o'zligini tajribalari, bilimlari bilan bevosita ularga o'rgatishdi. Bundan tashqari, o'zini yangi biznes yo'lga qo'ygan yoshlarimiz uchun ham imtiyozli shartlarda yer ajratish masalasi, binolarni ajratish masalalari ham aniq tizim bilan yo'lga qo'yib berildi. Biznesni faqatgina mablag' kiritish emas, unga bilim bilan bevosita erishish ko'zlangan maqsadga osonroqligini tushunib yetishdi. Binobarin, respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan eng ilg'or tadbirkorlar ishtirokidagi ushbu marafon o'zaro tajriba almashish, biznes va tadbirkorlik faoliyatiga zamonaviy texnologiyalar, innovatsion ishlanmalarni jalb etish uchun yo'llanma vazifasini o'taydi.